Mükemmel mana. Moshni bo'lib qovurildi hikoya. Bu sharoitda oddiygina variant. Assalomu alaykum azizlar. Bu sharoitda mana sho'rdona deymiz biz. Mana shuni uy sharoiti ham qilsa bo'ladi. Bitta chopib mana uchun ochib chiqish kerak. Keyin tuzga shakar olib, ya'ni suvga tuz tayyorlab qovursa ham bo'ladi yoki bo'lmasa tuzni o'zini sepib suqoy qovursa ham bo'laveradi. Mana hozir sal nam qolgan holatini 4-5 minut oddiy tavada past olovda qayta qovurib olamiz endi. Bemalol foydalansa bo'laveradi. Masalan, o'sha uy sharoitida sho'rdona tayyorlasa bo'laveradi. Bundan ham kichkina sho'rdonalar bo'ladi, donalar kichkina bo'ladi. Katta variantlar ham bo'ladi. Past olovda 4 minut qovursangiz juda yetib sal nam chiqadi. Juva bo'ladi. Masalan, 3 kun turib qolgan bo'lishi mumkin yoki sovuq xonalarda qolgan bo'lishi mumkin. Kanalni kuzatib boringlar, bo'lsa barchasini juva test boraveramiz. Jaydari variant faqat sizlarga. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, fikrlaringizni. Şimdi istab o'tganlari bilinadi. Oldin bodom qovurishni noldan ko'rsatganmiz, juda ham ko'pchilikka yoqqan. Kommentariy juda ham ko'pchilik uzoq qoldirgan. O'sha bo'yicha nasib mana video qilyapmiz sekin. Yangi kontent chiqarib boraveramiz. Bitta ham qovurishni o'z videosini qildik, nasib etsa kuzatib boringlar. Ko'ramiz. Görmün çiğder değil mi? Kıskarsın. Çok ilgenlerden olup yıkıldığı kendiler. İstabıktan sözüler. Mana pistachamiz 4 minut davomida qovuriladi. Tirsillab endi tirsillayapti, mi? Azizlar, nasib bo'lsa mana sho'rdonagimiz va pistamizni qovurib oldik mana. Hozirgina qayt, ya'ni nam bo'lib qolgan holati bu. Noldan ham bodom o'sha semichkani ko'rsatganmiz. Bu sho'rdona, mana sho'rdona deyiladi. Mana issiqna turibdi, qo'lga kuydiradi. 4 minut davomida yetaveradi. Ortiq shart emas, oddiy tovada. Masalan, sal nam bo'lib qolgan holati bo'lsa, qovurib olsa bo'laveradi mana. Nasib bo'lsa foydali bo'lgansa like bossangiz mana ovozini eshitasizlar. Kirsillab issiq turibdi hozir. Mükemmel mana. Moshni bo'lib qovurildi hikoya. Bu sharoitda oddiygina variant. Ya'ni nam bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. O'shana holatlar ham bo'ladi. Shu foydali bo'lsin deb video chiqardik. Kuzatib boringlar. Shu bodom qovursa ham chiqarganmiz, semichkani ham chiqarganmiz. O'sha foydali videolar juda ham ko'p. Kanalimizda obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. O'sha har kunlik sevishli videolar chiqarib boramiz. Topganlaringizga Alloh baraka bersin. 2026-yil omadli barakali kelsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Foydali videolar uchun bitta like ayamaysizlar degan umiddamiz. Omon bo'linglar.